SIT を飲のわ。 Scholastic Assessment test yoki Scholastic aptitude test biz kengaytrmasi bilan unchalik ishimiz bo'lmasligi kerak chunki eng asosiy narsa SAT o'zi bizga qanaqangi masalan foydalar beradi birinchi navbatda SAT masalan biz compare qilishimiz mumkin ya'ni taqqoslashimiz mumkin masalan o'zbekiston uchun dtm так rossiya uchun yegay va amerika kanada avstraliya va boshqa davlat universitetlari uchun bizda SAT imtihoni talab qilinadi o'zi SAT bu standart test o'quvchilarni umumiy olib qaraganda masalan har xil davlat tizimlari masalan davlat ta'lim sistemalari bilan kelayotgan o'quvchilarni demak filtrlash uchun ishlatilinadigan standart test bu qanaqadir intelligenceni tekshiradigan test emas yoki sizni iqngizni tekshiradigan test emas bu shunchaki sizni college lifega ya'ni oliy ta'limga qanchalik darajada tayyor ekanligingizni bilib beradigan aniqlab beradigan test hisoblanadi bir ming besh yuz plus ball olishim uchun manga qanaqangi ko'nikmalar kerak bo'ladi keling shu savolga saitni o'zini qismlariga bo'lib turib javob beramiz masalan birinchi navbatda sit math qismi matematikadan ko'pchilik aytadi man oldin dtm bilan shug'ullanganman то есть dtm tayyorlanganman e, va matematikam juda judayam yaxshi man sitdan yaxshi ball ola olamanmi ya'ni o'sha aynan matematika qismidan masalan sakkiz yuzdan yetti yuz ellik plyus ball ola olamanmi deb so'rashadi short answer ya'ni kichkina javob bu yo'q nima uchun chunki bizda masalan aytaylik e, yuqori sinflarda o'tilgan matematikadan tashqari st matematikasida yana boshqa mavzular ham qo'shiladi masalan bunga misol qilib aytishimiz mumkin tatis probability ya'ni ehtimollik masalan nazariyalari yoki bo'lmasa data reading, ya'ni sizda masalan jadval berilgan bo'lishi mumkin va uh, o'sha jadvalga qarab turib siz informatsiyani ya'ni ma'lumotni analiz qilasiz shu kabi savollar masalan berilgan bo'lishi mumkin va uh, bizda judayam ko'p word problemlar bor ya'ni matnli masalalar bor which is uh, like biz uchun unchalik notanish bo'lgan xolos shuning uchun ham sit matematikasi alohida sizdan hech bo'lmaganda bir necha oy tayyorlanishni talab qiladi sit riytingga keladigan bo'lsak bizda sit ritingda o'zi birinchi navbatda nima talab qilinadi sizdan birinchi navbatda sizdan standard american english grammar talab qilinadi bu narsani qayerlardan o'rgansangiz bo'ladi masalan kitoblardan umuman olganda grammatika deganda biz tushunamiz faqatgina zamonlar yoki boshqa narsalarni bu to'g'ri sizda IELTS da yordam berishi mumkin lekin sit grammatikasi то ест aynan o'sha american english grammar bizda biroz boshqacharoq nima uchun bunda siz haqiqiy o'zingizni ona tilingizni qanday o'rgangan bo'lsangiz shunday o'rganishingiz kerak masalan sizda uh, bo'lishi mumkin parts of speech ya'ni so'z turkumlari yoki bo'lmasa parts of sentence gap bo'laklar ya'ni shu kabi uh, temalarni siz o'zingiz qabul qilishingiz kerak keyingi narsa bizda t ritinga kerak bo'ladigan bu strategiya strategiya o'zi nima uchun kerak bizda bilamiz t writingda faqatgina grammar savollar emas ba'zida sizdan so'ralishi mumkin uh, sitda masalan aytaylik paragraflar qanday qilib bir bir bilan bog'lanyapti gaplar qanday qilib bir bir bilan bog'lanyapti aynan shuning uchun ham sizga ma'lum bir strategiyalar kerak bo'ladi uh, umuman olganda sizda coherent Uh, ideyalar, oheren paragraflar uh, hosil bo'lishi uchun bularni qayerdan o'rgansangiz bo'ladi bizda juda ham ko'p textbooklar bor va judayam ko'p ta internetda ma'lumotlar bor shunchaki bu narsalarni research qilish kerak si readingga keladigan bo'lsak uh, bizda sit readingda 70%, faiz, yani 70% ya'ni of your success depends on your comprehension. Nima dedim bu gapda demak sizda de 70% sizning muvaffaqiyatingiz sit readingda Uh, bu sizni ya'ni ya'nipassajlarni qanchalik darajada tushunib ularni analiz qila olish qobiliyatingizga bog'liq aytaylik bu narsani qanday qilib siz shakllantirsangiz bo'ladi har doim tavsiya beradigan narsam bu ko'proq artikllarni o'qish ko'proq aytaylik ingliz tilidagi tekstlarni ya'ni um, difficulty leveli baland bo'lgan tekstlarni ya'ni qiyinlik darajasi yuqori bo'lgan tekstlarni ko'proq o'qish va doimiy tarzda o'qish demak komprehenioni yaxshilab bo'lganingizdan keyin sizda baribir aytaylik savollarga javob berish kerak va sizda yana eng katta muammo time menagment bo'yicha bo'lishi mumkin shuning uchun ham sizga baribir strategiyalar kerak bo'ladi demak strategiyalarni siz masalan kitoblardan yoki bo'lmasa agarda e, tyutorlaringizdan yoki bo'lmasa yana research qilish orqali strategiyalarni o'rganishigiz kerak bo'ladi bular umumiy aytaylik bizda ko'nikmalar edi va yanada batafsilroq ma'lumotlarni inshaalloh keyingi videolarimizda shor qilib boramiz ya'ni bo'lishib boramiz